Birinci bölüm seni müsaadara kılış gerek. Bana şu mittekiler. Bu kanaka mausuliyatsizlik. Haberin, haber olin. Alo, alo, Odel. Qayerdasan? Doğru sizge hem oson emas. Tarozining bir pallasiga onangizni qo'ysangiz, ikkinchi pallasiga xotiningizni qo'yishingiz kerak. Menga qara. Niyating nima o'zi? Nega samiqni surishtirib qolding? Bo'ldi, o'zingni qo'lga ol. Asabiylashma. Yur, yura qol uyga. Dori porlarni ber. O'lib netib qolmasin yana. Yaxshimisan? Bo'ldi, hammasi yaxshi. Bunaqalarni tirigidan o'liga qilma. Oyi, bu nima deganingiz? Axir yulduz keliningiz-ku? Degani emas-ku? Buncha sovuq ayollarga bordingiz. Bu uyda hamma oppoq. Faqat men qop-qora. Bunaqa emas. Tinmay xotiningni tarafini olasan. Bo'ldi. Bugundan boshlab xotiningga gapirmayman. Ishim buyurmayman. Hammasini o'zim qilaman. Oya, siz meni... Alo? Alo? Yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Uzr tanimadim, kim bu? Va alaykum assalom. Men Yodgor Noisman. Siz Muhabbat misiz? Ha. Menman Muhabbat. Yaxshi misiz, xolajon? Tinchlikmi? Yodgor aka yaxshimi-la? Hammasi yaxshi. Ama siz de tinchlik emas ki o'xshaydi. İlacı bo'lsa ertaga siz bilan ko'rishmoqchi edim. Men bilan? Xo'p, xo'p xolajon. Lekin Yodgorga aytganim yo'q. Faqat o'zimiz ko'rishib olamiz. Sizda bir ikki og'iz gapim bor. Yaxshi, haligi maktab yonidagi oshxonada ko'rishib olamiz. Xo'p, sizga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, siz nima desiz shu. Rahmat. Nega xomushsan? Biroz siqilyapman. Siqilyapsan? Nimada? Qizimni sog'indim. Ancha bo'ldi ularni ko'rmaganimga. Uyga borib kelsam ekan deb o'ylayotgandim. Borib kel. Yoki bo'lmasa mehmonga chaqir. Xo'p. Shunday qilaman. Siz ham ishlaringizni bitira qoling. Men ishga vaqtliro borishim kerak. Zarur. Yaxshi.
Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Ke o'tir. Tezroq bo'la qoling. Dada joningizdan chiqdilar. Xo'p bo'ladi. Yaxshi yotib turdingizmi? Keling oyi. Assalomu alaykum dadasi. Alaykum assalom. Kel o'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling o'tiring. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'tiring qizim. O'tiring. Qani ilohimi, tinch salomatlik ber. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Qizim, siz bilan gaplashadigan bir ikki og'iz gapim bor. Sizni kelin qilib o'zimizni farzandimizdek qabul qilganmiz. Kechagi ishingiz bilan bizni juda ham qattiq xavotirga soldingiz, bolam. Siz endi oilali ayolsiz. Bu ishingizni tushunmaganlar butunlay boshqa xayolga borishi mumkin. Kelinni uydan ketib qolishi bu isnod. Bu ota-onangizga ham, bizni ham oilamizga to'g'ri kelmaydigan yomon gap bu. Sizni o'z farzandimizdek ko'ramiz. Shundoq ham har daqiqada sizni sog'lig'ingizdan xavotir olib o'tiramiz. Keyin er-xotin orasida bo'ladigan yoki qaynona kelin orasida bo'ladigan gaplarning hammasi vaqtincha. Mayda-chuyda gaplardan xafa bo'lib, otangiznikiga ketib qolaverishingiz yaxshi emas. Mana onangiz biror marta uydan ketib qolgan emas. To'g'ri janjallashganmiz. Lekin kelinni uydan ketib qolishi bu ota-onasini xursand qilmaydi. Qaynata qaynana ham bundan xursand bo'lmaydi. Tushundim dadajon. Sizdan bir iltimosim bor. Boshqa hech qachon uyingizga ketib qolmang. Xo'p bo'ladi. Bu kelinni uydan ketib qolishi ota-onasiga, qaynata qaynanasiga behurmatligi. Ota-onangiz uydan ketib qolsangiz, sizdan xursand bo'lishmaydi. Bizni ham ranjitib qo'yasiz. Tushunyapsizmi, bolam? Boshqa bu ishni hech qachon qaytarmang. Xo'pmi? Sizni o'z bolamizdek ko'ramiz. Tushundingiz-a, bolam? Tushundim, dadajon. Uzat. Sizlardan uzr so'rayman. Boshqa takrorlanmaydi. Sen ham bundan keyin ko'nglidan xabar olgin. Tushundingmi? Er-xotin bir-biriga mehribon bo'ladi. Xo'p bo'ladi-da. Menga qara. Sen ham. Hadi bo'lar bo'lmas narsadan ayib topaverma. Shu bugun shularni gaplashib olishimiz kerak edi. Xatolar ayblar bo'lsa kechiriladi. Hali yosh bular. Yoshlikda xato qilmaganmisan? Yoki men xato qilmaganmanmi? Farzandlarimizning baxtini o'ylasak, bularga nasihat qilish kerak. Bularni turtkilash yaxshi emas. Endi bu yog'iga kelin, o'zingizni qo'lga oling. Xo'p? Erkaliklaringiz otangizni uylarida qolgan. Ol. Xo'p. Qiz bola hech narsasini ko'tarib kelmaydi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Olinglar. Oling, qizim. Dadajon, ruxsat bersangiz, o'qishga bormoqchi edim. Hech narsa yemadingiz-ku? Kechga qolyapman. Bo'lmasa, o'zingiz bilan umunasi olib oling. Xo'p. Och qolib yurmang. Xo'p bo'ladi. O'zing o'qishga olib borib olib kelasan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Qani iloh amin. Yo'linglar bexatar beshkas bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Yulduz. O'zim ham ancha dakka eshitdim. Bu yerdagi gaplarni hammasini quloqingga quyib ol. Tushundingmi? Bu holat boshqa takrorlanmasin. Xo'p.
Bor kiyinib chiq. Shular oldida gapirish shartmidi dadasi? Yomon izza qildingiz meni. Behurmat qilib. Onasi. O'zingga ham hadeb turtkilab yerasan-da. Shuncha gapdan keyin yana turtkilab urishyapsan. Onasi. Agar sen bilan men bularga namuna bo'lmasak, bular ham kimdan o'rnak oladi? Iloji boricha mehribon bo'lishga harakat qilgin. Xo'p. Uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni kutubxonada deyishgandi. Qidirib borsam, yo'q ekansiz. Shu yerga kelaverdim. Ha. Endigina bormoqchi bo'lib turgandim. Ismingiz Muhabbatmidi? Ha. Men Yodgorning oysiman. Ha. Keling, o'tiring, marhamat. Rahmat. Kecha siz bilan telefonda gaplashgandik. Lekin sizni ogohlantirmay kelaverdim. Og'ri bo'libsiz. Qo'ng'iroq qilib aytganingizda o'zim borardim. Hech qisi yo'q. To'g'risini aytsam, kecha Yodgorning telefonidan raqamingizni olgan edim. Men o'g'limning kelajagidan juda qayg'uraman. Bilasizmi, yo'qmi, Yodgor otasi katta bo'lgan. Qornimda 7 oylikda dadasidan ayrilib qolganman. Otasidan Yodgor bo'lib qolgan. Shundan keyin boshqa turmush qurmadim. Bor mehrimni, umrimni shu bolamga bag'ishida qildim. Yodgor aka ham doim sizni maqtaydilar. Bolamning ko'zlari ojiz bo'lgani bilan ruhan, qalban sog'lom yigit. Lekin shu odamlarning shirin so'ziga, vaqtinchalik mehriga tezda ishonib ketaveradi-da. Bir hamkasbimning singlisi ham boshini aylantirmoqchi bo'ldi. Qattiq qarshi turib oldim. O'g'lim Muhabbat deb sarobni tanlamasin dedim. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men Nosirman. Ha, rahmat. Rahmat. O'zingiz qanaqasiz? Oilangiz tinchmi? Rahmat, tinch. Xo'sh, Nosir aka, endi menga qarangiz. Siz bilan uchrashganimizga chamamda 3 kun bo'ldi. O'sha kuni men sizga ayolingizni tekshiruvdan o'tkazishimiz kerak deb aytgandim. Ha? Ha. Xo'sh, qachon olib kelasiz? O'zi shu bugun oldingizga o'taman deb turgandim. Keyin bilsangiz, Yulduz qizim homilador. Shu masalada gaplashmoqchi edim. Yaxshi, bo'lmasa men kutaman sizni. Xo'p. Xo'p, xo'p. Maylimi? O'zim haqimda gapirib bersam. Men onamning ham ko'zlari ojiz. Dadam o'zi sog'lom bo'lsa-da, onamni yaxshi ko'rib qolganlar. Men esa o'sha muhabbatning mevasiman. Ismimni ham shuning uchun Muhabbat deb qo'yishgan. Bolaligimda onam Brayl yozuvidagi ertaklarni ko'p o'qib berardilar. Brayl yozuvi meni ona tilim desam ham bo'laveradi. Siz haqingizda yomon xayolga borgan bo'lsam, meni kechiring. Uzr. O'zingiz ham shu olamning ichida yashar ekansiz. Onamning istaklarini amalga oshirish uchun shu maktabga ishga kirdim. Toki onam kabi bolalarni savodli qilay. Ilm yo'lida shamchiroq bo'lay dedim.
İlahım baxtingizni bersin. Ota-onangizga rahmatlar olib keling. Rahmat. İlahım aytganingiz kelsin xolajon. Agar sizdek kelinim bo'lsa, jon derdim. Mayli qizim. Men bora qolay. Ha. Muhabbatxon. Bir iltimosim bor. Xo'p. Meni kelganimni yodgor zinhor eshitmasin. Maylimi? Xo'p. Xo'p bo'ladi xolajon. Rahmat. Umringizdan baraka toping. Assalomu alaykum Zamira opa. Mumkinmi? Keling, Yodgor. Yodgor degan senmisan? Senmi meni bolamni ko'r degan? Hoy bola, menga qara. Meni bolamni shu paytgacha ko'zi ko'rgan. Tushundingmi? Opa, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima bo'lganini tushunmadingmi? Bolamni kesatib ko'r debsan. O'zing ko'zingni ochib olgin oldin, xo'pmi? Aslidan tilingni yutib olganmisan? Gapir endi. Shu o'qituvchingmidi seni ko'r degan? Ha. Asaddin? Yodgor? O'zingiz bafurja tushuntirib bering, nima bo'ldi o'zi? Biz anchadan buyon tadbirga tayyorgarlik ko'rayotgandik. Asaddin ham qatnashayotgandi. To'g'risini aytsam, bugun bolalarda ishtiyoq kam. Hech biri talabni bajara olmadi. Sal jahlim chiqib ketibdi shekilli. Asliddin qatori boshqalarni ham urushib berdim. Nimagadir u uyiga ketib qoldi. Men charchagan bo'lsa kerak deb o'yladim. Keyin bilsam, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Voy toba. Xodimlaringiz baqirib yolg'on gapiradi-ya. Ammo meni bolam yolg'on gapirmaydi. Ayt. Nima dedi o'qituvching? Ayt hammasini. Asliddin, gapir o'g'lim. Nima bo'ldi o'zi? Istamasang gapirma. Yodgoriga yaxshi o'qituvchi. Aslida o'zimiz aybdormiz. O'zlashtira olmadik. Voy, kimdan tili qisiq joying bor? Seni ko'r dedimmi? Shuni aytgin. Bitta menga emas, hammamizga aytdilar. Qo'shqaychida adashib ketaverdik, ketaverdik. Oxiri ko'zlaringiz ko'rmagandan keyin notalarni qalb bilan his qilish kerak-da, dedilar. Tushunarli. Mana opa, bor gapni o'z quloqingiz bilan eshitdingiz. Bolam bechora turtinib, surtinib yig'lab bordi. Bolaga ham shunaqa muomala qiladimi? O'zi ham ko'r bo'lsa, tuvba qildim. Unday demang. Yomon gap gapirmagan-ku axir. Ammo bizga o'xshaganlarni jamiyatida bunday so'zlar tilga olinmaydi. O'qituvchilarimiz ichida ham nuqsonli insonlar bor. Ular bolalarni o'zlari kabi to'g'ri tushunadilar. Opa. Asaddin. Sizlardan uzr so'rayman. Men hech kimni dilini og'ritmoqchimas edim. Ozgina asabiylashib ketibman. Uzr. Bilaman, Yodgor. Siz aslida nolingda mashg'ulotni davom ettiravering. Ketishingiz mumkin. Mana opa. Yodgor maktabimizning eng iqtidorli ustozlaridan hisoblanadi. Men ham sizdan uzr so'rayman. Bolani oldida bunday qiziqqonlik qilmaylik. Ular xuddi aka-ukadek. Darrov inoqlashib ketishadi. Voy, tag'inam xudo asradi. Dadasi bilib qolmadi. Xodimlaringizni sal tartibga solib qo'ying. Xo'p, bu yoqqa e'tiborli bo'lamiz.
Siz bemalol uyingizga boravering. Aslidan darslarini tugatib, o'z yetib oladi. Xo'p, mayli. Sizni ham bezovta qildim. Yomon gapirgan bo'lsam, uzr. O'zingiz bilasiz-ku hozir ahvolimizni. Mayli, yaxshi qoling. Yuragimizda g'ashlik bor edi. Uzr, tushundim. Mayli, salomat bo'ling. Mayli, xo'p. Ustoz, meni kechiring, noto'g'ri ish qildim. Asliddin, men seni kechirganman. Ko'ngling cho'ktirma, hammasi joyida. Men seni o'z ukamda yaxshi ko'raman. Rostanmi? Hammasi joyida. Yura qol. Bu yog'iga seni o'ylashim kerak, bolajonim. Alo? Rustam aka, yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Nima gap? Keling, bugun bir joyga borib o'tirsak degandim. Meni go'shtli ovqat yegim kelyapti. Qarshi emasmisiz? Yo'q. Ayt, qayerga olib boray? Nima xohlasang olib beraman. Kelishdik. Unda institutdan chiqib qo'ng'iroq qilaman. Xo'p? Bo'pti, mayli. Tinchlikmi? Nima qilib bu ahror? Senda gapim bor, maylimi? Yana nima gaping bor menda? Ko'p vaqtingni olmayman. Gapir unda. Ke, o'tirgin. Ke. Yulduz, bilasanmi? To'g'risini aytsam, seni ko'p o'ylayman. Sendan xavotir olaman. Sen xavotir olishing shart emas. Shuhrat aka bilan Odil akaning ovozimi? Seni yaxshi ko'rib qoldim. Shuhrat aka, qayerga shoshyapsiz? Uzr, sizlarni tanimadim. Boshqalar bu do'stlikni boshqacha tushunishadi. Meni siltab tashlayapsanmi? Oyim, men bilan nima ishingiz bor? Tinch qo'ying meni. Bu nima deganing, bola? Samih, men ataylab qilganim yo'q. Qish etagin tortsa nahor ko'rinadi. Qish to'shagin tortsa bahor ko'rinadi. Yomon bo'lsang, ko'rganing ham yomon bo'lar. Yaxshi bo'lsang, gulo gulzor ko'rinadi. Yomon bo'lsang, ko'rganing ham yomon bo'lar. Yaxshi bo'lsang, gulo gulzor. Bu işlerde benim umuman alakam yok.
اگر شو یوسنه دوام ایتدیم بوسه آخر یخش بولمیده خوتن ایستو قولمیده دیسیز ما؟ یا که بیت بیرگلی دیسیز ما؟ این دیسه مینگه بویسن اسیز ایتیب منکو بو جانسی خواتر گورین یک اما؟ راستان؟ من اونه یک قلده چون یبسن ما؟ سخرلرده کشلر کلر چغور چغور Akşamlarda, aşıklarda, şıvır şıvır Hayat cıda güzel, cıda şirin şirin Sabır kılsak, baktı ihbar